Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari va mehmonlari. Ushbu video darsligimizda sizlar bilan navbatdagi nukleik kislotalarga oid masalalarning yechimlari 3-chi qism video darslik. Ushbu qismda biz murakkab tipdagi masalalar va DNKning uzunligiga oid bo'lgan masalalarning yechimini o'rganamiz. Darsimizni boshladik. Demak, DNKning uzunligi. DNKning uzunligini hisoblashda biz har bir nukleik orasidagi masofani bilishimiz kerak. Nukleatlar orasida 0,134 nanometr yoki 3,4 angstrom masofa bo'ladi. Mana shu masofani bilgan holatda biz DNKdagi uzunlikni hisoblaymiz. Masalan, buning uchun biz DNKning bir zanjirdagi nukleatlar sonini 0,134 ga yoki 3,4 angstromga ko'paytirishimiz kerak bo'ladi. Masalan, ushbu DNKni bir qism deb oladigan bo'lsak, bu yerda bitta zanjirda 8 ta nukleat bor. Uzunlikni topish uchun 0,34 nanometre ko'paytirsak, uzunligi 2,72 nanometre ekanligi kelib chiqadi. Hech qachon esingizdan chiqarmang, uzunlikni topishda bitta nukleotid zanjirdagi nukleotlar sonini ko'paytiramiz. Ikkita zanjirdan foydalanmaymiz, ya'ni bitta zanjir asosidagi uzunlikdan foydalanamiz. Demak, masalamiz 53-masala. DNK tarkibida 600 nukleot bo'lsa, DNKning uzunligi qancha bo'ladi? Demak, yuqoridagi qoidani eslagan holatda uzunlikni topish uchun biz DNKning bitta zanjirdan foydalanamiz dedik. DNKda 600 nukleot bo'lsa, bitta zanjirida 300 tadan nukleotid bo'ladi. Uzunlikni topish uchun esa bitta zanjirdagi nukleotidlar sonini biz 0,34 nanometrga ko'paytiramiz, chunki birlik nanometrda so'ralganligi uchun. Angstromda emas. 300 ni 0,34 ga ko'paytirsak, DNKning uzunligi 102 nanometr ekanligi kelib chiqadi. Masalamiz mana shu tartibda ishlanadi. Keyingi 60-masala. Endi bu masalada yuqoridagi masalaga teskari holat. Ya'ni DNKning uzunligi berilmoqda, 136 nanometr ekanligi. Bizning vazifamiz DNKdagi nukleotlar sonini topishimiz kerak. Buning uchun bitta zanjirdan nukleot sonini topamiz. Chunki uzunlik bitta zanjirga nisbatan berilgan. 136 ni 0,34 nanometrga bo'lamiz. 400. Demak, DNKning birinchi zanjirida 400 ta nukleotid bo'lgan. İkinci zanjir ham unga komplementar bo'lganligi uchun 400 ta nukleotid saqlaydi. Umumiy ikkala zanjirda 800 ta nukleotid bo'lgan ekan. Demak, DNKda 800 ta nukleotid bo'lgan. Masalamiz mana shu tartibda ishlanadi. Keyingi 99-masala. Ushbu masala shartida aytilmoqdaki, DNK nukleotidida 34% nukleotid bo'lgan va bu nukleotidlarning ichida sitozin 136 ta ekan. Bizning vazifamiz DNKning uzunligini va DNK nukleotidlar tarkibini topishimiz kerak. Demak, DNKda guanin nukleotidlar 34% bo'lsa, sitozin ham unga teng 34% bo'ladi. Adenin va timin soni esa 16% dan bo'lgan. Mana shu tartibda adenin va timin tarkibini aniqladik. Demak, DNKda 34% sitozin bor va bu umumiy nukleotidlar ichida 136 ta. Umumiy nukleotidlar esa DNKda 100%. Mana shu proporsiya orqali DNKdagi umumiy nukleotlar sonini topamiz. Proporsiyamizni ishlaydigan bo'lsak, DNKda umumiy 400 ta nukleot borligi aniq bo'ldi. Endi biz RNKning uzunligini topishimiz kerak. DNKda 400 ta nukleot bor. Bu degani har bir zanjirda 200 tadan degani. Ya'ni bir zanjir ikkinchi zanjirga teng bo'lganligi uchun 200 tadan nukleot bor. Informatsion RNK esa DNKning bir zanjiri asosida sintezlanganligi uchun bir zanjirdagi nukleotlarga komplementar bo'ladi. Ya'ni informatsion RNK tarkibida 200 ta nukleotid bo'lgan. Informatsion RNK nukleotlar soni 200 ta bo'lsa, uning uzunligini topishimiz uchun biz undagi nukleotlar soni 200 ni 0,134 ga ko'paytiramiz. Xuddi DNKdagi singari. Demak, RNKning uzunligi 68 nanometr bo'lgan. 137-masala. Ushbu masalada DNKda umumiy 54 ta nukleot borligi aytilmoqda. Bizning vazifamiz DNKdagi vodorod bog'i topishimiz kerak. Buning uchun aytilyaptiki, sitozinlar soni umumiy vodorod bog'lar sonidan 4,5 marta ko'pligi aytilmoqda. Demak, tenglama tuzamiz. DNKda qaysi nukleot nechtadan ekanligini bilmaymiz, noma'lumlar bilan belgilaymiz. Masalan, guanin soni x bo'lsa, sitozin ham unga teng x bo'ladi.
timin ve adenin sonu y'den bo'lgan. Umumiy hisobda DNKda 154 ta nukleot bo'lgan. Ya'ni guanin sintezining 2x, adenin timin 2y. Umumiy 154 ta nukleot bor. Vodorod bog'lari sonini topamiz. Guanin va sintezining orasi 3 ta vodorod bog'i bo'lganligi uchun ularning sonini 3 ga ko'paytiramiz. Ular orasi 3x vodorod bog'i bo'lgan. Adenin timin orasida 2 ta vodorod bog'i mavjudligi uchun 2 ga ko'paytiramiz. Ular orasida 2y vodorod bog'i bo'lgan. Demak, umumiy hisobda DNKda guanin sintezining orasida 3x, adenin timin orasida 2y vodorod bog'i bo'lgan va bu vodorod bog'lar sintezin sonidan, ya'ni x'dan 4.5 marta ko'p bo'lgan. Bu masala shartida aytilmoqda. Demak, ikkita tenglama tuzib oldik. Tenglamamiz mana shu tartibda. Birinchi tenglamamiz nukleotidlar soniga asoslangan bo'lsa, ikkinchi tenglamamizda sintezin soni, ya'ni x vodorod bog'lardan 4.5 marta ko'pligi aytilmoqda. Vodorod bog'lar guanin sintezining orasida 3x, adenin timin orasida 2y. Ular esa sintezindan 4.5 marta ko'p. Endi tenglamamizni ishlaymiz. Demak, nomalumlarni bir tomonga o'tkazib olishimiz kerak ikkinchi tenglamamizda. 4.5x chap tomonga o'tsa, tenglama chap tomoni bo'lsa, musbat ishora manfiy ishora bilan o'tadi. Shuning uchun 3x dan ayriladi va bu yoqda 0 qoladi. Tenglamamizni ishlaymiz. Demak, bu 3x dan 4.5x ni ayirsak, -1.5x qoladi. Endi tenglamani qisqartirish uchun ayirib yuboramiz. Bu yerda x'lar bir-biriga qo'shiladi, yuqori tenglam 3.5x bo'ladi. Y'lar esa ayrilib ketgan uchun 0, 154 dan 0 ni ayirsak, 154 qoladi. X bizda 44 ekan. Endi y'ni topib olamiz. Birinchi tenglama asosida masalan 2x edi, bizda x aniq bo'ldi, 44 o'rniga qo'yamiz. -2y teng 154. Tenglamamizni ishlaydigan bo'lsak, bizda y 33 chiqadi. Demak, nukleotlar tarkibi quyidagicha bo'lgan. Guanin biz x qilib belgilagan edik. X bizda 44 chiqdi. Sintezin ham x edi, 44. Adenin va timin y edi, ular 33 tadan bo'lgan. Vodorod bog'ini topish uchun guanin sonini yoki sintezin sonini 3 ga ko'paytirishimiz kerak. Demak, 44 ni biz 3 ga ko'paytiramiz. 132 ta vodorod bog'i guanin va sintezin orasida bo'lgan. Adenin timin sonini 2 ga ko'paytiramiz. Adenin va timin orasida 66 ta vodorod bog'i bo'lgan. Va natijalarni qo'shamiz. DNKda umumiy 198 ta vodorod bog'i mavjud bo'lgan ekan. Masalamiz mana shu tartibda ishlanadi. 145-chi masala. Ushbu masalada aytilyaptiki, adenin va timinning yig'indisi guanin va sintezin yig'indisidan 30 taga ko'p. Va umumiy hisobda 360 ta vodorod bog'i bo'lsa, biz DNK fragmentining, ya'ni DNK bo'lagining uzunligini topishimiz kerak. Bu yerda ham tenglama tuzamiz. Nukleotidlar sonini bilmaganligimiz uchun nomalumlar bilan belgiladik. Timin adenin sonini 2x, guanin sintezin sonini y bilan belgiladik. Tenglamamiz quyidagicha. Ya'ni timin va adenin yig'indisi x ga guanin sintezin yig'indisi y'lar 30 taga farq qilish kerak. Ya'ni masalada berilgan holatga nisbatan tenglama tuzdik. Ikkinchi tenglamamiz quyidagicha. Vodorod bog'iga asoslangan bo'ladi. Adenin timin orasida 2x vodorod bog'i bo'ladi. Guanin sintezin orasida 3y vodorod bog'i bo'ladi. Ya'ni ular o'rtasidagi vodorod bog'i miqdoriga qarab aniqlanadi. Umumiy hisobda esa adenin timin orasida 2x, guanin sintezin orasida 3y, umumiy 360 ta vodorod bog'i bo'lgan. Endi ikki nomal tenglamamiz quyidagicha va biz tenglamani ishlaymiz. Buning uchun ayirib yuboramiz. Bizda x'lar qisqarib ketadi. -5y teng -330. Minuslar yuqorib ketadi va y teng 66 bo'ladi. Endi x ni topadigan bo'lsak, x bizda 81 chiqadi. Endi nukleotlar tarkibi aniq bo'ldi. Guanin x y bizda 66, sintezin ham y 66 ga teng, adenin va timin esa 81 tadan bo'lgan ekan. DNK fragmentining uzunligini topamiz. DNKda umumiy 294 ta nukleot bo'lgan, ya'ni har bir nukleotni qo'shib chiqdik. Uzunlik topishimiz uchun bitta zanjirdagi nukleotidlar sonini 0.134 nanometrga ko'paytirishimiz kerak. Bir zanjirni topib olamiz. Umumiy 294 ta vodorod bog'i nukleot bo'lsa DNK tarkibida, bu degani har bir zanjirda 140 tadan nukleotid bor degani. Uzunlik topishimiz uchun 140 dan 0.134 ko'paytirsak 49.98 nanometr chiqadi. Demak, DNKning uzunligi mana shunday ko'rinishda bo'lgan. E'tiboringiz uchun rahmat.
Qo'limizdan kelgancha sizga savol tug'ilmaydigan darajada tushuntirishga harakat qildik. Navbatdagi video darslarimizda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.